Toshkent shahar prokuraturasi shu yilning 23 avgust kuni poytaxtdagi Malika savdo majmuasida 100 dan oshiq erkakning soqoli majburan oldirilish holati yuzasidan izoh berdi. Fuqaro Jamoliddin Muhammadning shikoyat xatiga javob yozgan Toshkent shahar prokurorining birinchi o'rinbosari I.Sh. Narimov 25-26 avgust kunlari Malika savdo majmuasida O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Ichki ishlar vazirligi qoshidagi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish bosh boshqarmasi hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi birgalikda tadbir o'tkazganligini aytgan va ushbu tadbir davomida Malika savdo majmuasida ishlaydigan 138 fuqaroga tushuntirish ishlari olib borilganligini aytgan. Maktubda jumladan shunday deyiladi. Mazkur tadbir fuqarolarning tashqi ko'rinishi, ularning biometrik pasportida bo'lgan suratlari o'rtasidagi tafovutni oldini olish hamda ish joylarida etika, estetika va gigiyena qoidalariga zid kelganligi uchun ushbu savdo majmuasiga kelgan mijozlar va shahrimiz mehmonlariga yurtimizning madaniyatini chiroyli tarzda ifoda etish maqsadida o'tkazganligi ma'lum bo'lgan deyiladi. Prokuror huquq tartibot idoralari harakatlarida qonunga zid hatto harakatlar kuzatilmaganligini qayd qilgan. Fuqaro Jamoliddin Muhammad esa BBC bilan suhbatda prokuratura ishni o'rganmasdan turib javob yozganligini ma'lum qildi. Uning aytishicha bu holat 25-26 avgust kunlari emas, 23 avgust juma namozidan keyin tushdan keyin sodir bo'lgan va u arizani 29-da yozgan. U shuningdek ushbu maktubda prokuratura nimaga asoslanib bu odamlar tadbir o'tkazganligi bo'yicha ham hech qanday tushuntirish bermaganligini va javobdan qoniqmaganligini aytdi. U shuningdek ichki ishlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi qariyb bir oy bo'layotgan bo'lsa-da uning shikoyatiga javob bermaganligi va ikki tashkilot yuzasidan sudga murojaat qilishini aytdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi ushbu xatning haqiqiyligini BBC'ga tasdiqladi, lekin Bosh prokuratura matbuot xizmati nima uchun Davlat xavfsizlik xizmati hamda terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish bosh boshqarmalari Toshkent bozorlarining birida etika va estetika bilan shug'ullanib yuribdi degan savolni ochiq qoldirdi. BBC Toshkentdan huquq himoyachisi Surat Ikromov bilan bog'landi. Surat Ikromov ushbu maktub bilan tanishib chiqqandan keyin bu maktubda bir qator qonunlar buzilganligini ma'lum qildi. Uning aytishicha, ushbu maktubda DXX va Ichki ishlar vazirligi bozorda nimaga asoslanib fuqarolarning huquqlarini buzganligi, ularni suhbatga tortganligi va qaysi qonun yoki qaysi hujjatga asoslanib bu ish qilinganligi borasida hech narsa ko'rsatilmagan deb aytdi Surat Ikromov. Uning ta'kidlashicha, DXX va Ichki ishlar vazirligi qoshidagi terrorizm hamda ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasining bozorda etika va estetika bilan shug'ullanib, odamlarning soqollari bilan shug'ullanib yurishi qonunchilikka zid va bu bemazagarchilik, dedi Surat Ikromov. Moskvadan yurist Botirjon Shermuhammadning BBC'ga aytishicha, ushbu xatdan bir necha e'tirozlar paydo bo'lgan. Ushbu xatda unga yurist sifatida O'zbekiston Respublikasi pasport tizimi to'g'risidagi nizomning 17-qismida qanday hollarda fuqarolarga pasport rasmiylashtirilishi va berilishi ko'rsatib o'tilgan bo'lib, u yerda fuqaroning tashqi ko'rinishi va pasportida surati o'rtasida tafovutning yuzaga kelishi qayd etilmagan. Moskvadan yurist Botirjon Shermuhammadning yana qo'shimcha qilinishicha, etika va estetika qoidalari biron qonuniy hujjatda aks ettirilmagan bo'lib, nisbiy tushuncha hisoblanishi ta'kidlangan. Qaysi gigiyena qoidalarini aynan nima buzayotgani haqida ham ma'lumot berilmagan. Agar savdo markaziga mijoz sifatida borgan arizachining soqoli qandaydir gigiyena qoidalarga zid bo'lsa, bunga ham izoh berilsa bo'lardi, deydi Moskvadan yurist Botirjon Shermuhammad. Eslatib o'tamiz, 23 avgust kuni Malika savdo markazida 100 dan ortiq, mana hozir soni ma'lum bo'lsa 138 fuqaro soqollari majburan olingan. Bizga o'sha kuni intervyu bergan Jamoliddin Muhammadning aytishicha, uning soqolini ixtiyoriga qarshi ravishda olgan va u bilan birga o'sha yerdagi boshqa fuqarolarning ham soqollari olingan. Jamoliddin Muhammad yana shuningdek u yerga diniy bir shaxs ham taklif qilinganligi, diniy mas'ul taklif qilinib, unga soqolning sunnat yoki sunnat emasligi va dindagi o'rni haqida tushuntirish ishlari olib borgan va u yerda 4 soat qolib ketgan. Jamoliddin Muhammad soqolni diniy nuqtai nazardan emas, o'ziga yoqqanligi uchun qo'yganini uqtirishga harakat qilgan, lekin u yerdagi shaxslar
bu narsani tushunishmagan. Xud yana shuningdek ichki ishlar boshqarmasiga uni olib borgan shaxslar, mas'ullar unga o'zlarini tanishtirishmagan. Prokurorning javobida esa bu holatlarga nima uchun qonunbuzarchilik holatlariga nima uchun yo'l qo'yilganligiga hech qanday izoh berilmagan.